Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bizga 80 bosh Greyfurt otlari keldi. Xo'p, 300 kilodan 500-550 kilogacha jovis bor. Narxnomasi 36 ming so'mdan. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa, ushbu nomerlarimizga telefon qilib murojaat qilasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Zangiotada. Agar kimgadir Angus zoti kerak bo'lsa, Angus zoti ham bor. Hozir men sizlarga hammasini video obzor qilib ko'rsataman. Angus zotlarimiz kilosi 38 mingdan boshlanadi, 44 minggacha. 200 kilodan 400-450 kilogacha bor Angus zotlari. Mana Angus zotlarimiz. Soni Angusga 350 dan oshiq. Bemalol murojaat qilasizlar.